Xayrli kech hammalarga. Kech bo'lishiga qaramasdan, faqat sizlar uchun, sizlar uchun, sizlar uchun, oxirida o'zimiz uchun Xitoydan yangi partiya mollarimizni olib kirdik. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan hammasini olib kirib, chiroyli qilib joyladik va hozir antistresslab, keyin uyga uxlaganda ketamiz. Qaranglar, qanaqa katta katta liliyalarimiz keldi. Inshaalloh ochiladi uylarga borgandan keyin. Chiroyli gardeniyalarimiz keldi va yana bitta yengili, mana bunaqa chiroyli guzmaniyamiz. Mana qaranglar, qizil zo'r кашпо larda naqd 1, 2, 3, 4, 5 tasi bittada bo'lgan guzmaniyalarimiz keldi. Ko'rib turganlardek, mana har xil gardeniyalarimiz, mana bunaqa chiroyli, mana orxideyalarimiz, anturium loladan tortib женский счастье gacha keldi va yana chiroyli подарочный заминья larimiz keldi. Sizlar so'rayotgan Dubayni, Madinani eslatadigan kaktuslarimizni har xilida va mana bunaqa chiroyli savatcha. Mana qaranglar, подарка larga ham, uylarga ham такой декоративный savatcha keldi. Hammanglar yaxshi ko'rib olgan mana bu sukulentni ko'ruvdinglar, maza qilib oluvdinglar. Розовый si keldi, ulgurib qolamiz, soni kam. Qovoqchalarimiz yana keldi, bu safar tarelkalari bilan. Yana sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim, hammamiz oldindan yaxshi ko'rgan bambuklarimiz yana boshqatdan sotuvda. Shunaqa qilib, assortiment judayam katta, zo'r zo'r narsalarimiz kelgan. Ko'rib turganlaridek, anturium lolalarimiz, mana bunaqa chiroyli, mana zo'r yam yashil папоротник larimiz, katta katta kalanxoyadan tortib ayol baxtlarigacha hammasi bor, заминья lar bor kelgan. Bemalol telefon orqali zakaz qilinglar. Toshkent bo'yicha Yandexdan, 12 ta viloyatga BTS, MU pochtalardan chiqaramiz. Kelinglar, ko'ringlar, olinglar, hammasi sizlar uchun. Sog' salomat bo'linglar. Sizlarni hammanglarni yaxshi ko'raman. Muah.